sana bir gün nasıl yağarsan. Ala göz boy boy boy, ala göz boy boy, ala göz gel ben hey, ala göz gel hey. Mana kamera. Ha, mana. Mashu xolamizga yer bergan. Opamizga nasib opam. Shu nasib opamga so'z beraman-da. Siz boshlab chotasiz, keling. Yana aytaman, obrazlar ko'rsin siz ham, keling. Men. Mashu xolamiz shu xolamizga yer bergan. Assalomu alaykum, zayaqna kiyam mehmonlar. Mahallamizdan chiqqan aziz mehmonlar. Hammalaringga xush kelibsizlar. Tanjonlaring sog' bo'lsin, umrlaring uzoq bo'lsin. Shu san'at bilan ukamiz. Mashinada 3-ta 4-ta o'g'illarimiz, aziz mehmonlar, mashinada mehmonlikna kelishdi. Xudo tanjonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq, rizqlari ulug' bo'lsin. Hamisha shunaqangi chiroyli mehnatlarda qilishib, el-yurt xizmatlarini qilib yurishlik nasib qilsin shu bolalarimizga. Xudo xush kelibsizlar hammalaring. Tanjonlaring sog' bo'lsin yana qayta. Xudoya hammalarning tanjonlari sog' bo'lsin. Hurmatiga rahmat, sizga alohida rahmat. Endi bir shu mahalladoshlarda shu mahallani albatta davraga taklif qilamiz. Yashon kelganda. Shu do'stlarim, dunyo o'g'lan o'sha yerga.